nasha yog'i. 10 yil oldin men niyat qilganman. Bir kun vaqt keladi, bu mahsulotni, hozir qo'limda turgan mahsulotni O'zbekistonda meditsinada, tabobatda foydalanishi niyat qilgan edim. O'sha kunlarga yetib keldik o'rtoqlar. Hozir qo'limdagi turgan yog' bu nasha yog'i. Nasha yog'i. Bu mahsulotni juda ham ko'pchiliklar biladi, ayniqsa erkaklarimiz yaxshi bilasizlar. Lekin bu hozir aynan tabobatda, tibbiyotda qanchalik keng qo'llanilishi nimasini tushuntirib beraman. Hozirgi kunda biz o'sha klinikada yo'lga qo'ydik, mijozlarimizda foydalanyapmiz. Juda ham odzivlari zo'r. Eng avvalambor bosh miyada qon aylanishini, nevrologiyada, kardiologiyada, endokrinologiyada, gastroenterologiyada, bo'g'im kasalliklarida keng foydalanib kelyapmiz. Ikkinchi mahsulotim bu ko'k nori. Hamma biladi, lekin ko'k norini yana qaytaraman. Tibbiyotda, tabobatda juda ham keng qo'llab kelyapmiz. Ko'k norini yog'i eng avvalambor o'pka kasalligida, bronxal astmada